Demek maqsad qo'yishda nimalarga e'tibor beramiz? Birinchi kasb tanlaymiz, so'ng o'quv yurtini o'zi mustaqil tanlash kerak. Abituriyent birinchi o'rinda kasbni o'zini qobiliyatidan kelib chiqqan holda kasb tanlash kerak. Nima uchun? Alloh taolo tomonidan har bir insonga ikkita narsa berilgan ekan azizlar. Birinchi narsa bu umr. Umrni qanday o'tkazasiz? O'zingizga bog'liq. Ikkinchisi, nima deb o'ylaysiz? Alloh taolo tomonidan insonlarga birinchisi umr berilgan, ikkinchisi nima berilgan? Qobiliyat berilgan azizlar. Qobiliyat berilgan. İnsanlar var, özünün kabiliyetini topu alıp, uşa kabiliyetini fülgeylendirgen, uşa kabiliyetini orkasından rüzgar tebret etken insanlar var. İnsanlar var, kabiliyetini topu almasından bu dünyadan ötüp etkenler var. Yaşı bir joyga barıp koygen, lekin özünün kabiliyetini topu almayan insanlar kanca. Cemiyetimizde yol koyulu etken yine bir cüdüğüm katta bu hata, farzandlarning qobiliyatiga e'tibor bermasdan turib universitetga joylash. Universitetga kiryapti, lekin birinchi kursligida, ikkinchi kursligida o'tirib o'ylayapti. Nima uchun bu universitetga kirdim? Meni maqsadim yoki meni qobiliyatim boshqa sohada. Nima qilyapman men bu universitetda? Hech e'tibor berganmisiz? Men hayotda ko'zim bilan ko'rganlarim bor. 7 yil meditsina universitetida o'qib turib, umuman medik bo'lmagan insonlar qancha? Ko'rganmisiz shunaqa insonlarni? 7 yıl üniversitede okup medik bo'lmaganlar qancha? Qobiliyatini topa olmagan insanlar, noo'rin üniversitede kirgan insanlardan kutasiz bunaqa narsani. Maqsadi yo'q. Shuning uchun maqsad qo'yishda birinchi qiladigan ishimiz bu oldin kasb tanlash. Maqsad qo'yish bo'yicha nimamni chiqarib beringlar ekranga. Chizman bor edi-yu. Chizmani chiqardilaringmi? Ha, mana chizmaga e'tibor beringlar. Maqsad qo'yishda qanaqa maqsad qo'yiladi? Mana men chizmada cho'qqiga e'tibor bersalaringiz. Xo'p. Mana shu yerda doskamizni bitta doskamiz uchun artib olaylik. Cho'qqiga e'tibor beringlar. Mana eng tepasida kim bo'laman deb yozgan mana. Demak, har qanday abituriyent oldin kelajakda kim bo'lishi haqida kelajakda kim bo'lishi haqida oldin o'ylash kerak. Ya'ni kelajakda qaysi soha egasi bo'ladi? Qaysi sohani egallash uchun qobiliyatini aniqlab olish kerak bo'ladi. Qaysi qobiliyati deb, qobiliyati nimaga uni? IT sohasigami, marketing sohasigami, turizm sohasigami yoki umuman hunardami uni qobiliyati? O'sha birinchi o'rinda qobiliyatini aniqlab olish kerakda. Qobiliyatiga mos sohani tanlash kerak. Sohani tanlagandan so'ng universitet tanlanadi. Mana chizmaga e'tibor beringlar. Universitet yo'lakda turibdi. Mana shu maqsadga olib boradigan yo'lakda universitetni belgilaganmiz. Universitetni yo'lakda belgilaganmiz. Chunki aksariyat insonlarda xato universitetga kirish buni maqsad deb qo'yib qolishadi o'ziga. Universitetga kirish bu maqsad emas. Mana shu chizma orqali men ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam universitetga kirish maqsad emas ekanligini ko'rsatish maqsadida chizilganman bu chizmani. Mana birinchi manaqa qo'ydik. Men kimman, to'g'rimi? Universitet bo'lsa, mana shu yo'lak deb tasavvur qiling, maqsadga olib boradigan yo'lak. Kelajakda kim bo'lishingizga olib boradigan yo'l deb tasavvur qilsangiz, mana shu chizilgan. Universitet mana shu yo'lda turar ekan azizlar. Mana shu universitet. Ayrim yurtdoshlarimiz mana shu universitetda bunday qilishadi, universitetga kirish bu maqsad deb qo'yishadi. Lekin universitetga kirish bu maqsad emas. Universitetga kirish bu maqsadga el borish uchun yo'l. Bitta yo'ldan borish uchun tanlangan yo'l. Ani endi universitetga kirmagan insonlar ham kelajakda bir inson bo'lib yetishadi. Lekin boshqacha yo'llar bilan. Bu yerda universitet yo'q. Universitetga kirmasdan boshqa yo'llar orqali ham borish mumkin. Universitetga kirish bu sizni trajektoriyangiz, to'g'ri yo'lingizni ko'rsatib beradi. Qanday qilib borishingizni ko'rsatib beradi. Va universitet jarayonida siz mana shu yo'lda yana ostanovkalaringiz bor. Tajriba degan ostanovka bor. Tajriba yig'ish degan joy bor. Qarang, mana ilm o'rganish, mana shunday qilib asta-asta siz mana shunaqa asosiy maqsadga yetib olasiz. Qolganlarda maqsadga erishish uchun qilinadigan ishlar bular. Hech qachon siz universitetga kirishni maqsad sifatida qarashingiz kerak emas.
oldin kasbni qo'yasiz, keyin o'sha kasbga, mana shu sohaga qaysi universitet to'g'ri olib boradi? Qaysi universitetni tanlasam menga yaxshiroq deb nima qilasizlar? Yaxshi yo'lni ko'rsatadi deb universitet tanlanadi. Ani ikkinchi chizmaga e'tibor bering. Men kimmanni tanlash uchun oldin mana devol chizganmiz, devolga narvon qo'yganmiz. Devolga narvon qo'yganmiz. Siz e'tibor bering. Maqsad bor. Maqsad bor va harakat bor. Maqsad bor va harakat bor. Harakatni zo'r qilsangiz-u, lekin maqsadingiz noto'g'ri qo'yilgan bo'lsa, siz kutgan natijaga erisha olmaysiz. Buni men sizlarga devor bilan narvonni ko'rsatib beryapman. Bunda qanday? Insonlar bor narvonini olib, noto'g'ri devorga qo'yib, tezlik bilan harakat qilib tepaga chiqishadi-da, qarasa, tepaga chiqqandan so'ng e'tibor bersa, narvonini noto'g'ri devorga qo'ygan ekan. Azizlar, narvonni devorga qo'yishdan oldin qaysi devor sizniki ekanligini bilib keyin qo'ying. Ertaga devorga chiqqandan keyin pushaymon yemaslik uchun. Ma'no qanday? O'sha devor sizning maqsadingiz bo'lsa, kelajakda kimman degan joy bo'lsa, harakat bu sizning narvoningiz bo'lsa, o'sha harakatingizni to'g'ri maqsadga yo'naltiring. Zo'r harakatchan intiladigan inson bo'lsa-yu, lekin maqsadi to'g'ri qo'yilmagan bo'lsa, u yerda vaqt yo'qotish bo'ladi. Energiya yo'qotish bo'ladi. Pushaymonlik paydo bo'ladi. Eh, attang, men bu yo'ldan emas, bunisidan ketsam yaxshi bo'lardi deb qoladi. Mahalliy universitetga kirgan aksariyat juda ko'p studentlar bilan suhbatlashsam, masalan, bizga ish so'rab kelishadi, jahon tillarining studentlari, talabalari, bitiruvchilari bizga ish so'rab kelishadi. Nima uchun bu universitetga kirding deyman men suhbat jarayonida. To'g'risini aytaymi deydi. Ha desam, eng oson menga kirish uchun oson bo'lgani uchun men kirganman. Lekin kirganimdan so'ng bildimki, noto'g'ri kirgan ekanman deydi. Chunki maqsadi bo'lmagan. Maqsadini to'g'ri yo'naltira olmagan. To'g'ri noto'g'ri universitet. Noto'g'ri bizda juda ko'pda shu narsa. Shuni men ataylab gapirgim keladiki, noto'g'ri universitet tanlashadi. Kimdirga qaysidir chekka-chukkadagi insonlarni gapiga ishonib, o'sha oddiy kirishi oson bo'lgan, kuching yetgan universitetga topshir, kuchingga yetganda borib jahon tillariga, moliyaga, balobatlik topshiraveradi. Lekin ozgina o'tirib bir muhokama qilib ko'rmaydi, to'xta, meni maqsadim nima? Kelajakda kim bo'lmoqchiman? O'sha kim bo'lishimga qaysi universitet menga to'g'ri yo'nalish ko'rsatadi? O'sha universitetni tanlayman demaydi. Shuning uchun men shu narsani men sizlarga qayta-qayta ta'kidlaymanki, oldin to'g'ri devorni topib oling, keyin narvoningizni o'sha devorga qo'ying. Mana sizga maqsad qo'yishdagi sir sinovat. Xo'p. Yana maqsad qo'yishga yana qaytamiz. Maqsadda halollik va islomiy bo'lishi shart. Bitta abituriyentdan so'rasam, dokumentini Avtodorojniy universitetiga topshiribdi. Nimaga Avtodorojniyga topshirding desam, endi bu ancha yil oldin, bir 10 yil oldin bo'layotgan voqea. Nimaga Avtodorojniy universitetiga topshirding desam, chunki avtodorojniyni bitirsamgina men GAI bo'lar ekanman dedi. GAI bo'lib ko'chada tursam menga yaxshi pul tushar ekan dedi. Va men tez boyishim mumkin bo'lan dedi. Eh dedim, kim aytdi senga dedim. Hay eshitdim. Atrofdagilar aytgan, atrofdagilar ta'sir ko'rsatgan, sen GAI bo'lsang yaxshi pul topasan degandan keyin boyagi bola dokumentini olib borib avtodorojniyga topshirgan. Qarang, niyatni haromligini. Niyat pora bilan oila boqish, pora bilan ertaga jamiyatda o'zini o'rnini egallamoqchi. GAI bo'laman, jamiyatimizga foydam tegadi, qonun buzarliklarni oldini olishga hissamni qo'shaman demayapti. GAI bo'laman, pora olish uchun deyapti. Pora bilan oila boqish uchun deyapti. Mana sizga maqsadda islomiy emasligi. Shuning uchun men doim ta'kidlayman-ki, o'zimni abituriyentlarimga niyatni, maqsadni halol qiling, islomiy qiling. Yana bitta misol. Yana bitta abituriyent Jahon tillari universitetiga topshirganda ertaga nima bo'ling, nima uchun bu yerga topshirding desam, o'qituvchi bo'lamanda Jahon tillarida ishlayman dedi. Nima uchun desam, sessiyada yaxshi pul topaman dedi. Vah dedim. Nujeli dedim.
Qarin fikrlashdi. İslomiy emas. Men o'qituvchi bo'laman, sharafli kasb egallayman, o'zimdan qancha yoshlarni chiqaraman, ilm beraman demayapti-da, universitetga kiraman-da, yaxshi sessiyada yaxshi pul topaman dedi. Yana bittasi yuridik universitetga topshiribdi. Nega yuridik topshirding desam, ertaga sudya bo'laman, prokuror bo'laman dedi. Nimaga desam, prokurorlarni qarang qanday topadi dedi. Sudyalarni qarang qanday yashaydi dedi. Ye tavba qildim. Qanaqa yashar ekan desam, bitta sudni xalqi bersa, bitta Lacetti'ni tashab ketishyapti dedi. Qarang, fikrlash qanaqa? Jamiyatda sudya bo'laman, buni qonunbuzarliklarga ozgina bo'lsa ham hissamni qo'shaman deyish yo'q. Sudya bo'laman, yaxshi pul topaman. Poraning zo'rini berar ekan sudyalarga deyapti. Uni qayerdan eshitgan, u abituriyent bo'lsa, hali ko'zi bilan ko'rmagan atrofdagilar, atrofdagi insonlar unga nima degan? Sudya bo'lishing kerak, prokuror bo'lishing kerak, yaxshi pul topasan, yaxshi pul topasan. Boyagi bola bechora hali ongi shakllanmagan bola maqsadida harom aralashtiryapti. Hali gay bo'lgan yo'q, hali prokuror bo'lgani yo'q, lekin niyat harom. Universitetga kirayotganda harom niyat bilan kiryapti. Mana sizga maqsad qo'yish nima uchun kerak yoshlarga? Ertaga islomiy maqsad qo'yish kerak, to'g'ri universitet tanlash kerak, to'g'ri kasb tanlash kerak. Prokuror bo'laman, jamiyatga foydam tegadi deb qilsin. Mana bu boshqacha bo'ladi.